Nima uchun Dark Side portaldan chiqmadi? Zack Snyderning Adolat Ligasi filmida bizga ilk bor Dark Side'ni filmda ko'rsatishdi va unda Dark Side apokalipsis sayyorasidan turib yerga portalni ochgandi. Dala bo'risining mag'lubiyatidan so'ng esa u portaldan Adolat Ligasi a'zolariga bir necha soniya qarab turadi va portal yopiladi. Shunda savol tug'iladiki, Dark Side nega Dala bo'risining mag'lubiyatiga jim qarab turdi va nega portaldan chiqmadi? Nima u Adolat Ligasi a'zolaridan qo'rqqanmi? Bugungi videoda ushbu savol ga javob topishga harakat qilib ko'ramiz. Qani unda ekranni katta qilib oling. Bugungi roligimiz boshlandi. Zack Snyder o'zining DC proyektlarini ajoyib grafika bilan va komikslarni yaxshi ko'rganligi uchun muxlislarga yoqadigan qilib ishlaydi. Uning har bir ishlagan filmlari sirlar va sirli personajlarga boy bo'lgan. Uning eng omadli filmlaridan biri bo'lmish Po'lat odam filmi orqali bizga Superman personajining yangicha versiyasini bizga taqdim eta oldi. U juda ham kuchli va deyarli yengilmas qilib ishlangan. Shundan so'ng esa u uchun o'ziga mos raqiblarni filmlarga qo'shishni boshladi. Dastlab Doomsday Supermanga munosib qiyinchilik tug'dirgan bo'lsa-da, u juda erta kinoolamni tark etdi. Keyin esa Zack DC kinoolamining asosiy yovuzi qilib apokalipsis sayyorasi qiroli Dark Side'ni tanlab oldi. Dastlab uni ham Doomsday kabi bitta film uchun yovuz qilishmoqchi edilar, lekin kinoolamning kelajagini u orqali qurish g'oyasi ularda paydo bo'ldi. Shunda uni shunchaki film oxirida keyingi filmga belgi qilish uchun ko'rsatishdi. Keling endi boya aytgan teoriyaga o'tsak, nega Dark Side portaldan chiqmadi? Ko'pchilik bu sahnada Dark Side Supermandan qo'rqqani uchun portaldan chiqmadi deyishmoqda. Bu gap unchalik ham haqiqatga yaqin bo'lmasa-da, lekin ba'zi narsalar odamni o'ylantirib qo'yadi. Dark Side ming yillar davomida antihayot tenglamasini qidirish uchun juda ko'p sayyoralarni yo'q qilganligini aytgandi. U hujum qilgan sayyoralar orasida esa Krypton sayyorasi ham bo'lgan. Dark Side qachonlardir Kryptonliklarga qarshi kurashgan va ulardan mag'lub bo'lgan va shundan so'ng Kryptonliklarni qanday qobiliyatga ega ekanligini eslab qolgan. Demak, Dark Side jang qilgan sayyoralaridan faqat kriptonliklar va yerliklardan mag'lub bo'lgan. Supermanning oilasi esa o'z o'g'illarini aynan yerga yuborishadi. Ya'ni boshqa variantlar ham juda ko'p, lekin ular yerni tanlashdi. Chunki ular ham yerliklar qachonlardir Dark Side'ning hujumini bartaraf etganligini yaxshi bilishgan. Kal-El'ning kapsulasi yerga kelganida hech qanday harbiy baza va hech qanday yovuz odamlarning oldiga emas, balkim oddiy bir odamning uyi oldiga tushadi. Bu esa tasodif bo'lmasligi mumkin. Ya'ni Kal-El'ning haqiqiy otasi uni yaxshi inson bo'lib ulg'ayishi va odamlarga yordami tegishini xohlaydi. Shuningdek, kelajakda Dark Side'ning hujumini oldini olish uchun ularga yordam berishini ham istagan. Kal-El voyaga yetdi va yerni bir necha marta saqlab qoldi. Zack Snyderning Adolat Ligasi filmida u Dark Side'ga nigoh tashlar ekan, uning o'tmishi va kelajagi bilan bog'liq yovuzga qarayotganini o'zi ham bilmaydi. Dark Side esa uning kriptonlik ekanligini yaxshi bilgan va ularning do'stlari ham anchagina kuchli ekanligini bilardi. Bu gaplarim bilan Dark Side ulardan qo'rqqan demoqchi emasman. Shunchaki u hozircha uning vaqti emasligi va keyinchalik o'z qo'shini bilan kelishini o'ylagan. Nima bo'lganda ham Dark Side kelajagi bizga qisman ko'rsatilib o'tilgan va u anchagina xavfli yovuz ekanligini bilib oldik. Dark Side va Superman o'rtasidagi to'qnashuv esa muxlislarga armon bo'lib qoldi. Chunki DC kinoolami tugallanib, yangidan boshlandi. Hozirda esa yangi Superman filmining suratga olish ishlari ketmoqda. Balkim James Gunn kelajakda yangi Adolat Ligasi uchun yangi Dark Side'ni yovuz qilib ishlatsa, menimcha o'shanda Superman va Dark Side to'qnashuvini ko'rishimiz mumkin. Lekin bu ehtimoldan ancha yiroqda. Zack Snyderning Adolat Ligasi shunchalar yaxshi ishlanganki, uni bu videodan so'ng yana bir bor ko'rib, ajoyib grafikadan bahra olmasangiz bo'lmaydi. Filmni Telegram kanalimizdan o'zbek tilida va yuqori sifatda tomosha qilishingiz mumkin. Kanal manzili video ostida. Bizda esa hozircha shular. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, kanalga ham obuna bo'lib qo'ying. Keyingi qiziqarli roliklarda ko'rishguncha sog' bo'ling. Salomat bo'ling.